Assalomu alaykum futbol ishqibozlari, e'tiboringiz markazda futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real Futbol kanali. Ronaldo Yevropa Chempionlar Ligasi chorak finaldan diskvalifikatsiya qilinishi mumkin. Juventus hujumchisi Cristiano Ronaldo Chempionlar Ligasi 1/8 finalning Atletikoga qarshi javob o'yinidagi noma'qul xatti-harakatlari uchun diskvalifikatsiya qilinishi mumkin. Bu haqda El Mundo Deportivo xabar tarqatdi. Xabarda aytilishicha UEFA Portugaliya futbolchini Yevropa Chempionlar Ligasida bir o'yindan 3-ta o'yingacha chetlatishi va Italiya klubiga jarima solishi ehtimoli bor. Bu holatda Ronaldo Ajax'ga qarshi chorak final o'yinlarini o'tkazib yuborishga majbur bo'lishi mumkin. Aslining yozishicha ayni masalada tashabbus Atletikodan chiqishi, Madridliklar klubi hujumchini jazoga tortishni so'rab UEFA'ga rasmiy xat bilan chiqishi ehtimoldan yiroq emas. Ushbu klub bosh murabbiyi Diego Simeone nimchorak finalning dastlabki o'yindagi aynan shunday harakati uchun 20 ming euroga jarimaga tortilgandi. Turnirlar Yevropa Chempionlar Ligasi chorak finalda 10 aprel kuni Amsterdamda mehmon bo'lib, javob bahsini 16 aprel kuni o'z maydonlarida o'tkazishadi. Juventus rahbari Allegri bo'yicha qaror yozda qabul qilinadi. Juventus klubi vitse-prezidenti Pavel Nedved bosh murabbiy Massimiliano Allegri ishiga baho berdi. Biz odatdagi ishimizni davom ettirmoqdamiz. Klub prezidenti Andrea Agnelli bosh murabbiy bilan uchrashib, uning taqdiri bo'yicha qarorni iyun oyiga qadar kechiktirdi. Biz Allegri'ning ishidan mamnunmiz. Jamoa uning qo'l ostida chempionatda juda zo'r qatnashmoqda. Allegri Napoli'ni 18 ochko ortda qoldiryapti. Juventus esa Chempionlar Ligasida biz kutgan natijani ko'rsatmoqda, dedi Nedved. Bavariya Noyerga o'rinbosar topdi, u 100 million euro turadi. Bavariya darvozabon Manuel Noyerga o'rinbosar qidirishga kirishgan deb xabar beradi Goal.com. Nashrning aniqlashicha München klubi Atletico posboni Jan Oblakni Noyerning o'rinbosari bo'lishiga nomzod sifatida ko'rib chiqmoqda. 26 yoshli Sloveniyalikning Madridda klubi bilan bitimi uning muddatidan oldin bekor qilish summasi 100 million euro deb ko'rsatilgan. 32 yoshli Noyer bu mavsum klubning 34 o'yinidan 14-tasini quruq o'tkazdi. Oblak esa Atletico'ning 36 bahsidan darvozani qo'riqlab 19 o'yinni quruq o'tkazdi. Avvalo Jan Oblakka PSG ham qiziqayotgani xabar qilingandi. Icardi boshqa hech qachon Inter tarkibida o'ynamasligi mumkin. Interning sobiq sardori Mauro Icardi bu jamoa safida boshqa hech qachon maydonga tushmasligi mumkin. Uning klub bilan kelishmovchiligi o'nglab bo'lmas darajada jiddiy ekani aytilmoqda, deb xabar tarqatdi Della Sport. 26 yoshli Mauro bir oy oldin sardorlik maqomidan ayrilgan. Inter bog'ishni undan olib, Samir Handanovichga bergan edi. Shundan buyon hujumchi maydonga chiqishdan bosh tortib kelmoqda. Italiya matbuotiga ko'ra, klub hujumchidan voz kechishi va uni boshqa hech qachon o'ynatmasligi mumkin. Icardi A seriya doirasidagi ertaga bo'lib o'tadigan Milan Debrisa Milan Inter o'yinida ham ishtirok etmasligi ehtimoli yuqori. Eslatib o'tamiz, Icardi va uning agenti ham rafiqasi Wanda Nara Nerazzurri rahbariyati bilan yangi shartnoma masalasida kelisha olmayapti. Kelishmovchilik maosh miqdori ustida bo'layotgani ham taxmin qilinmoqda. Argentinalik futbolchi bu mavsum klubning barcha musobaqalaridagi 28 o'yinda maydonga tushib, 15 ta gol urgan va 3 ta golga assistentlik qilgan. Yovuzlik namunasi Muhammad Saloh Yangi Zelandiyadagi teraktga munosabat bildirdi. Musulmon olamining eng mashhur vakillaridan bo'lgan Liverpool hujumchisi Muhammad Saloh Yangi Zelandiyadagi teraktlarga o'z munosabatini bildirar ekan, bu voqealarga yovuzlik namunasi deb baho berdi. Yangi Zelandiyadan dahshatli xabarlar tarqalmoqda. Hech qanday aybi bo'lmagan qurbonlarning oila a'zolariga hamdardlik bildiraman. Bu haqiqiy yovuzlik namunasi bo'ldi, deb yozdi Saloh Twitter'dagi sahifasida. 15 mart kuni Yangi Zelandiyaning Christchurch shahrida sodir etilgan teraktda 4 nafar qurollangan shaxs masjid ichiga kirib, u yerdagi odamlarga qarata o'q uzgan. Oqibatda 50 kishi halok bo'lgan. Gvardiola De Bruyne'ning qachon safga qaytishini ma'lum qildi. Manchester City bosh murabbiy Josep Gvardiola jamoa yarim himoyasi Kevin De Bruyne'ning tiklanish jarayoni haqida ma'lumot berdi. Kevin tizzasidan jiddiy shikastlangan edi. Tizza jarohati tufayli bu qadar uzoq vaqt maydonga tushmasdik, boshqa suyaklarga ham ta'sir ko'rsatishi mumkin. U hozircha to'liq sog'aydi deya olmaydi. Shifokorlarning aytishicha, Kevin xalqaro tanaffusdan keyin safga qaytishga tayyor bo'ladi, dedi Gvardiola.
Eslat Bodams belgiyalik Habek 2 mart kuni Angliya Premier Ligasi doirasidagi Bournemouth bilan o'yinda jarohat olgandi. Shu boisdan u Belgiya terma jamoasining Euro 2020 saralashidan Rossiya va Kiprga qarshi o'yinlariga chiqarilmadi. Solskjerdan Bale transfer haqidagi xabarlarga oydinlik kiritishni so'rashdi. Manchester United bosh murabbiyi Ole Gunnar Solskjerdan Real yarim himoyasi Gareth Bale transferi reja qilinayotgan haqidagi xabarlarga munosabat bildirishini so'rashdi. Bale yoki boshqa bir alohida futbolchi haqida fikr bildira olmayman, chunki ular boshqa klubga tegishli. Ammo shubhasiz biz sifatli va bizni jamoa safini kuchaytira oladigan futbolchilarni izlashimiz kerak. Futbolchi bilan shartnoma imzolayotganda e'tiborga olinishi kerak bo'lgan jihatlar talaygina. Ommaviy axborot vositalari vakili yoki muxlis sifatida qisqa muddatli rejalar tuzish oson, ammo biz uzoq vaqt barqaror jamoa qurish haqida bosh qotirishimiz shart. Hali o'ylab olishimiz kerak bo'lgan ko'p narsalar bor, dedi Solskjer. Eslatib o'tamiz, Uelslik futbolchi Real boshqaruviga qaytgan Zinedine Zidaning rejalardan o'rin olmagani aytilmoqda. Matbuotda Manchester United ushbu vaziyatdan foydalanib Bale'ni qo'lga kiritmoqchi ekan haqida xabarlar tarqalgan. Real Di Zanolo uchun katta taklif tayyorlayapti. Real yozda Roma yarim himoyasi Nicola Di Zanolo uchun yirik qiymatdagi taklif bilan chiqishga tayyorlanmoqda. Bu haqda Dello Sportning bugungi sonida xabar qilingan. Rim va Madrid klublari Yevropa Chempionlar Ligasining bu mavsumida bir guruhda kurash olib borishganda, Di Zanoloning Real e'tiborga tushishiga aynan shu holat sabab bo'lgan. Ispan klubi ayni paytda uni o'z safiga qo'shib olishni turli yo'llarni ko'rib chiqmoqda. 19 yoshli iste'dodning transferi oson kechmasligi aniq bo'lsa-da, Realning niyati jiddiy ekani aytilmoqda. Qirollik klubi tez orada ham Roma ham futbolchining agenti bilan muzokara boshlashi kutilyapti. Ta'kidlanishicha, Rimliklar klubi prezidenti James Palotta ushbu yosh xabek bo'yicha barcha takliflarga rad javobini bermoqchi. U Di Zanoloning klubning rivoji yo'lidagi asosiy ustunlardan biri sifatida ko'rmoqda. Shunday bo'lsa-da, Palotta mumay moliyaviy taklifga rozi bo'lishi ehtimoli yo'q emas. Nashrning xulosa qilishicha, Roma keyingi mavsum uchun Yevropa Chempionlar Ligasi yo'llanmasini qo'lga kirita olmasa, Real 60 million yevrolik taklif bilan chiqsa, Di Zanolo Italiya poytaxtidan Ispaniya poytaxtiga yo'l olishi mumkin. Ma'lumot uchun, Nicola bu mavsum bo'rilarning barcha musobaqalaridagi 27 o'yinda maydonga tushib, 5-2 mahsuldorlik natijasiga erishdi. Atletico Ronaldo ustidan shikoyat qilmoqchi. Atletico klubi Juventus hujumchisi Cristiano Ronaldo ustidan UEFA'ga arz qilmoqchi. As xabariga ko'ra, futbolchi Chempionlar Ligasi 1/8 finalning javob bahsida raqib muxlislariga qarata uyatsiz ishora qilgan va haqoratli so'zlarni aytgan. Shu tufayli Madrid klubi uning jazolanishini istayapti. Bu jamoalarning dastlabki o'yinida Atletico bosh murabbiyi Diego Simeone ham xuddi shunday ishora qilib, jarimaga tortilgan edi. Madrid klubi fikriga ko'ra, Simeonedan farq qilgan holda Ronaldo bu ishorani raqib muxlislariga qarata qilgan. Eslatib o'tamiz, Ronaldo o'yinda 3 gol urib jamoasini 3-0 hisobdagi g'alabasini ta'minlagan edi. Real Zidane'ning ilk o'yinida g'alaba qozondi. Ispaniya chempionatining 28 turdan o'rin olgan bir o'yin yakunlandi. Real o'z maydonida Celta bilan o'ynadi. Bu fransiyalik mutaxassis Zinedine Zidane bosh murabbiylikka qaytgandan keyin ilk o'yin bo'ldi. Madrid klubi bahsda katta ustunlikka ega bo'lib 2-0 hisobida g'alaba qozondi. Gollar Isco va Bale hisobiga yozildi. Bu natijadan so'ng Real 24 ochko bilan 3-chi o'rinda, Celta esa 25 ochko bilan 18-chi o'rinda bormoqda. Wolverhampton Manchester United'ni Angliya Kubogidan chiqarib yubordi. Manchester United Angliya Kubogining 1/4 finalda Wolverhampton'ga qarshi o'ynadi. Molinda stadionida kechgan o'yin maydon egalarining 2-1 hisobdagi g'alabasi bilan yakunlandi. Wolverhampton o'yinning 70-chi daqiqasida hisobni ochdi. Raul Jimenez raqib jarima maydonida to'pni o'ziga bo'ysundirib, raqib himoyachilarining sarosimasidan foydalangan holda uni darvoza burchagiga joylashtirdi. Qo'shimcha daqiqalarda Marcus Rashford bitta javob gol urdi. O'yinning oxirgi qismi Manchester United 1 kishi kam bo'lib o'tkazishi mumkin edi. O'yin hakami Viktor Lindelofga dastlab qizil kartochka ko'rsatgan edi, ammo yordamchi hakam bilan maslahat qilgandan keyin qarorni o'zgartirdi. Wolverhampton Angliya Kubogining 1-2 finalga chiqdi. Ole Gunnar Solskjer boshchiligidagi qatorasiga 2 o'yinda mag'lub bo'lgan Manchester United turnirni tark etdi. Angliya Premier Ligasining o'tgan turda Manchesterliklar Arsenalga mag'lub bo'lib, 12 o'yin davom etgan mag'lubiyatsiz seriyani to'xtatgandi. Qayd etish kerakki, Manchester United turnirning avvalgi bosqichlarida Arsenal va Chelsea'ni safar o'yinlarida mag'lub etib, bu jamoalarni turnirdan chiqarib yuborgandi.
Bugün sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.